Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari va Abrarus kanalini muntazam ravishda kuzatib boruvchi qadrdonlar va simental buqa ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qorajida mahallasidamiz. Shu yerdan hurmatli obunachilar zot yo'nalishidagi chista simental buqamizni ko'rsatib o'tamiz. Like da yana bosib turasizlar kanalimizda mehmonlar. Podpisatsiyani bosib qo'ng'iroqchalarni chalib qo'ysalaring, biz kiritgan videolar birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Hurmatli akalar, videorolikni boshladik. Şu malda oladı mı, almadı mı bize eşeddi abunatçılarımıza iltimas sorup kalamız. Videolarımızı çorba grupelerine padilis yakıp malga eşkibaz ekelerimizge teşebb koyuşlarına iltimas kalamız. Videolar padilis yakıp kanalımız rivacı için. Videolarlıkta başladık. Like de yemeği turasılar hürmetli abunatçılar. Bize eşeddi muhluslarımızge yani tozda kalı simental bu kaçamızı kursat bitemiz. Hurmatli akalar, videorolikni boshladik. Yoshi 16 oylik shox kuydirilgan variantda. Xo'p, hali kurakchi chiqarmagan, zotda yuribdi, irg'ishiga behijolat. Molimiz bo'ylari 1.30-1.35 atrofida chiqadi. Hurmatli akalar, kilolari shu 550 kilo atrofida chiqadi, aka. Kamida 550 kilo atrofida chiqadi. Mana sifatini ko'rib turibsizlar. O'tda ham idealini so'ragan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Mana shu yerda mollarga irg'ib yuribdi. Aka, narxini nechib so'rayapsiz? 25 million so'm. Qiziqqan akalarimiz telefon qilaverasizlar, hurmatli akalar. Ishonarli buqa so'ragan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Xudo xolasa sifatlari juda ideal novasimiz. Yoshi 16 oylik, bo'ylari 1.30-1.35 atrofida. Kilolari 550 kilo kami. 600 ga bormasa kerak, 550 kilo kami. Telefon qilaverasizlar, akamiz chiroyli qilib yo'lda qilib beradi, xudo xolasa. Lekin qoniga garantiya. Kep o'sha hamma emlamalarni ko'rib olsalaring ham bo'laveradi. Qonlarini tekshirtirib olishni imkoniyat sharoiti bor. 25 million degani bilan savdo qilasizlar, kelishtirib berishi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.